Xullas bir kenglikda ho'kizlar yasharkan. Va ularni tinchini arslonlar tez-tez buzib turarkan. Qanday qilib buzadi ularga hujum qilib qolarkanda. Lekin bular har doim ularga qarshi bir jamoa olarak qarshi turarkan. Birortasini berib qo'ymasdan. Arslonlar nechta bo'lib kelsa, kesin bular ham to'dalanib ularni bularga hujum qilgani qo'ymasdan. Shundan arslonlar juda ozib, to'zib xarob bo'lib qopti. Va aytishibdiki, bu hech qanaqasiga bu ho'kizlarga qurbimiz yetmayapti. Birortasini ov qila olmayapmiz, qornimiz ochib ketdi, oylardir bir narsa yeya olmayapmiz. Bir fitna qilamiz debdi. Nima fitna qilamiz desa, shu ichiylardan bittasini bizga beringlar deymiz. Xullas borishibdi arslonlar ho'kizlarni yoniga va ho'kizlarni chaqiribdiki, biz sizlarga aslida dushman emasmiz, biz sizlarga do'stmiz. Faqat shu ichiylarda bir sariq ho'kiz bor. Juda ham chiroyli va juda ham rangi boshqacha bo'lgani uchun bizni ko'zimizga chiroyli ko'rinib ishtahamizni ochib yuboradi. Shu bo'lmasa biz sizlarga nima qilmaymiz? Biz har doim hujum qilar ekan shu sariqqa hujum qilmoqchi bo'lamiz. Chunki ko'zimizni chaqnatib yuboradi. Ichimizda boyagi nafsimizni qitiqlab qo'yadi. Shuni bersalaringda biz shuni olib ketsak, sizlarni bezovta qilmasak, sizlar ham tinch yashaysizlar, biz ham tinch yashaylik. Ho'kizlar maslahat qilishibdi. Xullas kalam sariq ho'kizdan voz kechadigan bo'lishibdi, tinchligini o'ylab. Ichidan bittasi aytibdi, bekor qilyapmiz. Uni gapini hech kim eshitmabdi ovozini. Sariq ho'kizni olib ketishibdi. Yebdi, qornini to'yg'azishibdi. Yana ozgina vaqtdan keyin arslonlarni yana qorni ochqibdi. Yana kepti ho'kizlarni yoniga. Biz sizlarga dushman emasmiz, do'stmiz. Faqat yaxshilik istaymiz, ammo shu ola ho'kiz bor ichilarda ko'zimizni juda olyapti shu. Tinchimizni buzyapti, fikrimizni buzyapti. Shuni ko'rsak, hujum qilgimiz kelib qolyapti. Shuni beringlar, qutulinglar bizdan. Ola ho'kizni ham berishdi. Boyagi ho'kiz bittasi qarshi chiqdi-ku, u yana aytibdi, bekor qilyapmiz, bekor qilyapti. Yo'q, uni gapini eshitishmabdi. Ola ho'kizni ham berishdi. Xullas kalom shunday qilib bir qarasa ola ho'kiz, bir qarasa sariq ho'kiz, bir qarasa qora ho'kiz yoqmay qopti arslonlarga va ho'kizlar ham ularga yoqmay qolganini beraveribdi. Bir kuni aqli yetib qopti. Biz nima qilib qo'ydik? Qancha yaqinimizdagi do'sti birodarimizni beraverdik u arslonlarga. Qayerda yutqizdik biz? Deganda boyagi qarshi chiqayotgan bir ho'kiz bor edi-yu, ovozni eshitmayotgan, o'sha aytibdi. Biz bu jangni sariq ho'kizni berganda yutqizganmiz. Birinchisini berganda o'shanda yutqizganmiz.